Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana biz bugun sizlar bilan soliq hisobi fanimizning navbatdagi ikkinchi mavzusiga keldik. Bu mavzumizni sizlarga quyida slaydda ko'rsatmoqchiman. Davlat soliq qo'mitasining saytidan hamda O'zbekiston Respublikasi Bosh saytidan to'liq foydalanganmiz. Bu bugungi mavzuyimiz O'zbekiston Respublikasida QQS hisobi, ya'ni qo'shilgan qiymat soliq hisobi. Shuni e'tiborga olib qo'yishlarini so'rayman. Biz berayotgan ma'lumotlar O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasining hamda Moliya vazirligining o'rinbosarlari tomonidan berilgan fikrlar, ekspertlar tomonidan berilgan fikrlar va hamda Toshkent shahrida Norma.uz saytida ishlaydigan yetuk mutaxassislar tomonidan savol va javoblar tarzida olingan materiallardan biz ma'lumotlarni tayyorladik. Bu degani bu biz tayyorlagan ma'lumotlarimiz saytda e'lon qilingan hamda ekspertlar tomonidan ma'qullangan fikrlardan iborat. Bugungi mavzumiz qo'shilgan qiymat solig'i. Biz bunda 3 ta savolga to'xtalib o'tmoqchimiz. Birinchisi tovarning vositachilik shartnomasi bo'yicha sotilish hisobi, ikkinchisi xaridorga chegirmalar yangi 4-sonli BXMS bo'yicha qanday hisobda olinishi va uchinchisi QQS stavka o'zgarganda tovar moddiy boyliklari hisobga qanday olinishi. Shu bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, tovarlarning vositachilik shartnomasi olinishda ikkita narsa qatnashadi. Birinchisi komitent deyiladi, ikkinchisi vositachi deyiladi. Komitent degan bu tovar moddiy boylikni nasiyaga sotuvchi inson deb tushunsak bo'ladi. Ya'ni korxona tashkilot. Vositachi esa o'shani olib sotib olgandan keyin uni sotadi. Endi savol tug'ilishi mumkin. Bu yerda korxona, ya'ni sotayotgan odam qanday foyda ko'radi? Soliq oqibatlari QQSda, ya'ni qo'shilgan qiymat solig'ida qanday o'zgarish bo'ladi? Shuni bilishimiz kerakki, vositachi bilan o'rtada tuzilgan shartnomaga asosan komitent tovar moddiy boyliklarni beradi, ya'ni nasiyaga beradi va uni o'rtada shartnoma tuzgandan keyin necha foiz miqdorda ko'proq sotsa yoki belgilangan summaga nisbatan balandroq sotsa, vositachi qo'shimcha bonusni olishi mumkin. Buni soliq hisobida qanday aks ettiriladi? Biz shunga to'xtalib o'tamiz. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, aytaylik 70 million so'mlik bo'lgan tovarlarimizni rasmiy ko'rinib turibdi. Ya'ni bu oq qog'ozlar, ya'ni rangli qog'ozlarni sotmoqchi. Tovarlarni nominal qiymat sotish narxi 115 ming. Ya'ni bu QQS bilan hisobga olganda, ya'ni QQS bilan hisobga olganda sotuvchi o'rtada shartnoma tuzyapti, vositachi aytayaptiki, vositachiga aytilyapti 70 million so'mlik narsani 115 millionga sotasan, ya'ni QQS bilan bundan kam sotmaysan. Agarda yozyapti, agarda vositachilik haqini QQS bilan sotilgan tovarlar minimal narxining 10% ni tashkil etadi deyapti. Tovarlar minimal narxdan yuqori narxda realizatsiya qilingan bo'lsa deyapti, vositachi oshgan summaga nisbatan 50% miqdorda qo'shimcha haq olishi mumkin. Unda qanday bo'ladi bizda? Mana e'tibor beringlar, birinchi holatimiz tovarlarni topshirilish, ya'ni o'rtaga tuzilgan shartnomaga asosan komitet realizatsiya qilyapti. Realizatsiya qilayotganda bu necha pullik tovarni realizatsiya qilyapti? Hisob-kitob shartnomaga asosan 70 million so'mlik tovarlarni realizatsiya qilyapti. Bunda debit 29.60, kredit 29.10. Bu komitentda hisobga olinadi, ya'ni bu nasiyaga sotuvchi tashkilotda. Keyingisi vositachi qanday qabul qiladi? Vositachi ushbu qog'ozlarni qabul qilayotganda, ya'ni buni sotayotganda unga shunaqa talab qo'yilganki, sen buni 115 mingdan minimalni talab sotasan. 70 millionlik emas, 115 milliondan sotasan deydi. Shuning uchun buni biz balansdan tashqari non shotimiz bor. Maxsus saqlashga doir hisob-kitob shotimiz. Shuni yana bir e'tibor berib qo'yishinglar kerak deb so'rayman. Balansdan tashqari shotlarimiz faqat bir tomonlama yuritiladi. Debiti bo'lsa, krediti bo'lmaydi, krediti bo'lmasa, debiti bo'lmaydi. Biz mana vositachi o'zining buxgalteriyasida balansdan tashqari shotda 0.04 shotda 115 mingni qabul qilyapti. Qabul qilgandan keyin buni endi hisob-kitobga o'tamiz. Qanday aks ettiradi? Aytaylik, vositachi komitetning ya'ni sotuvchining barcha tovarlarini 110 million so'mlik QQSsiz bo'yicha realizatsiya qildi. Endi bu yerda QQS bu yerda 16 million 500 ming so'm tashkil qiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz 110 million so'm 15% 16 million 500 ming bo'ladi. Ya'ni buni hisob-kitob qilganda buni jami tovarni 126 million 500 mingga sotdi. E'tibor beringlar, bizda komitet vositachiga aytyapti, sen mana 70 millionlik tovarni eng kam 115 millionga QQS bilan sotasan deyapti. Bu yerda bu odam 126 millionga sotyapti. Bu degani qimmat sotyapti. Vositachi haqqi quyidagicha
miqdor tashkil qiladi. 115 million yuqoridan sotganligi uchun 10%, 126 milliondan o'rtadagi farqni ayirib olganda vositachi 17 million 250 ming so'm QQS bilan birgalikda foyda ko'ryapti. Ya'ni qaytaraman shu yerda 115 million, ya'ni minimum bundan yuqori sotsang 10% beraman deganligi uchun 115 million 10% ni oladi. Shu bilan birga undan yuqori narx sotayotganligi uchun, ya'ni 115 milliondan yuqori sotganligi uchun 50% senga chegirma deb beradi. Shuning uchun 126 milliondan 115 mingdan 50% bilan buni 10% ni qo'shsak, biz vositachiga 17 million 250 ming so'm pul to'lashimiz kerak. QQS bilan birga. Endi shunday QQSni chiqarib olsak, 17 millionda 115 ga bo'lib 15 ga ko'paytirsak 2250 so'm QQSsi chiqyapti. Endi vositachining sof daromadi qancha? Vositachi bu yerda 15 million so'm daromad ko'ryapti. Endi 15 million so'm daromad ko'rayotgandan keyin buxgalteriya hisobida ikkosi qanday aks ettiradi? Endi bu yerda e'tibor berib qo'yishinglar mumkin. Bu yerda komitent vositachiga sotayotganda nima bo'ladi? Chegirma bilan sotyapti. Bu yerda aytdim sizlarga, bonus bilan sotyapti. Bonusni hisobga olmasdan turib daromad deb qabul qiladi hamma yo'lda. Mana e'tibor berib bo'ling. Komitet, ya'ni nasiyaga tovar sotuvchi tashkilot 110 million so'mni tovarni narxi deb sotyapti. Keyingisi esa 16 million 500 ming so'm QQSni hisobga oladi. Ikkosini qo'shsak 126 million 500 ming so'm hisob raqamiga kelib tushishi kerak edi. Agarda to'g'ridan-to'g'ri vositachisiz sotganda, o'rtada vositachi qatnashganligini inobatga olib biz buni qanday qilamiz? Tovarni 70 million hisobga olamiz, ya'ni 91.20, 29.60 tan narxini yopamiz. Bundan tashqari bu yerga biz vositachini hisobini chiqaramiz. Ya'ni vositachining hisobi 15 million so'mni 94.10 sotish xarajatlari va hamda 69.90 ga hisobga olamiz. Endi vositachiga QQSni qanday hisobga olamiz? QQSni 2250 ming 44.10 ga va 69.90 ga hisobga olamiz. Endi savol hisob bo'lishi mumkin. Biz buni ushlab turamiz o'zimizda. Endi biz mijozdan qancha kutib olamiz? Bu ya'ni vositachidan biz 109 million 250 ming so'm kutib olamiz. Ya'ni 126 million 500 ming so'm tushishida kutib turamiz, lekin o'rtada mana 15 million bilan 2 million 250 ni ko'rsak, ya'ni 17 million 250 mingni aytsak, 109 million 250 ming so'm bizni tovarimizni puli kelib tushadi. Bu yerda oxirida esa vositachining pulini qaytarib beramiz. Bu vositachida bo'layotganda buni qaytaraman. Bu buxgalteriya provodkalar QQSdan murakkabroq. Shuning uchun men qaytaraman. Biz tovarimizni QQSsiz hisobga olamiz. Birinchi 110 million, ikkinchisi 16 million 500. Jami 126 million 500 mingga biz sotdik deymiz. Va buni biz pulni kutib turamiz. Lekin pul kelmaydi bizga. Sababi biz sotayotganimizda vositachi orqali sotdik. Shuning uchun biz tovarimiz haqiqiy narxi 70 million. Uni vositachi orqali sotganligimiz uchun QQS bilan birga 17 million 250 mingda ayirib olsak, ya'ni bundan va ikkoni ayirib olsak 109 million so'm biz vositachidan pul kutib qolamiz. O'rtada farqi, ya'ni vositachi topgan daromaddan ham biz chiqarib beramiz. Endi vositachi deb nima bo'ladi? Vositachi sotganligi uchun, ya'ni minimal talab qo'yyapmiz biz. Sen 115 milliondan kam sotmaysan. Shuning uchun buni sotganligi uchun buni balansdan tashqari 0.04 sho'lidan hisob raqamini chiqarib yuboriladi. Chiqarib yuborilgandan keyin endi bu sotadi komitet. Komitetga bu 126 million 500 mingga debit 40.10, kredit 69.90, ya'ni komitetning hisob kitoblari. Va e'tibor beringlar, bu yerda daromadini olib qoladi. Ya'ni vositachi 40.10 15 millionga 90.30, ya'ni ko'rsatilgan xizmatlar bo'yicha. Va albatta NDSni ham, ya'ni sotganligi uchun NDSni ham qo'shib beradi. 2 million 250 ming, debit 40.10, kredit 64.10 deb hisobga oladi. Endi bu mijoz, ya'ni komitetga pulni chiqarib olayotganda esa komitetga pul sotganda 126 million 500 ming hisob raqamiga vositachi kelib tushadi va hamda uni 40.10 hisob raqami yopiladi. Shu joyda e'tibor berib qo'yishinglar mumkin. 69.90 bu komitetning hisob kitoblari majburiyati. Endi daromadini yopyapti, undan 17 million 250 ming so'm yopyapti. Endi komitetga qancha pul chiqaradi? Biz yuqorida ko'rganimiz, mana yuqoridagi bir o'tganimizda 109 millionda komitet sotib deb chiqarib olgan bo'lsa, vositachi 109 millionni unga chiqarib beradi. Shu bilan vositachi bilan komitet o'rtasidagi o'zaro hisob-kitob o'z nihoyasiga yetadi.
Endi biz ikkinchi savolga to'xtalamiz. Bu har doimgi chegirmalar asosida 4-sonli bahonasi hisobga olganda tovar moddiy boyliklarni sotilishi. Endi biz chegirmalar bilan sotayotganimizda biz yuqorida sizlarga aytib o'tdik, bu 2020-yil 30-iyunda qabul qilingan 4-sonli bahonasi tovar moddiy zaxiralar bahonasi bo'lib turib, bunda chegirmalar qanday hisobga olinadi? Hisobga olinganda shuni hisobga olishimiz mumkinki, biz yuqorida aytib o'tamiz buni. Biz aytaylik, sotayotganimizda, ya'ni har dolar buxgalteriya protkasini sotayotganimizda debit 29.10, kredit 60.10 bilan biz sotamiz. Ya'ni doim tovar moddiy boyliklarimizni kimdandir xarid qilayotganimizda, ya'ni 99.880 million. Va albatta biz QQS'sini ham hisobga olamiz. QQS'imiz bu 44.10 bilan qabul qilamiz, 44.10 ga. Va albatta bunga biz e'tibor bergan bo'lsanglar, tovar moddiy boylikni yozib sotayotganimizda quyidagicha shot fakturani rasmiylashtiramiz. Bu shot fakturani ham keltirib o'tdik. Tovar moddiy boyliklar nomi, o'lchov birligi, miqdori va narxi va albatta yetkazib berish qiymati QQS bilan shu joyda e'tibor berib qo'yishingiz mumkin. Biz chegirma bilan sotayotganimiz uchun minus qilib ko'rsatyapmiz. Bu korxona va tashkilot uchun zarar hisoblanadi. Shu uchun biz korxona umumiy olib qaraganda 598 ming so'm zarar ko'rar. Oluvchi tashkilot chegirma bilan sotib olayotganligi uchun 598 ming so'm foyda ko'radi. O'rtada tovarda qiymati 11 million 362 million so'm pul to'layveradi. Aslida 11 million 960 ming o'rniga. Endi esa bir sizlar bilan keyingi shot fakturaga ma'lumotimizni to'xtalib o'tamiz. Mana aytaylik, biz TMSni qabul qilib olgandan keyin chegirmalar olish mumkin. Chegirmalar tovar moddiy boyliklar turlarida juda ham ko'p. Biz bittasini qissa qilib keltirib o'tamiz. Ya'ni tovar moddiy zaxirani qabul qilinayotganda chegirma bilan sotib oladi. Aytaylik, shartnoma shartlariga ko'ra 5 kun ichida 100% pulni to'lab bersa, 50% dan ortiq rulon qog'ozni sotib olganligi uchun unga 5% chegirma beryapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, buni 52 ta miqdori bo'lyapti. Ya'ni bittasini tan narxi 200 ming so'mdan tushyapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, jami o'zi mijozga 11 million 960 ming so'm pul to'lab berish kerak. QQSsiz hisobga olganda esa 10 million 40 ming bo'lish kerak. Lekin biz 5% chegirmani hisobga olganimizda quyidagicha bo'ladi. Ya'ni biz hisob kitob chiqarganimizda, ya'ni jami 11 million 960 ming so'mdan, ya'ni 95%dan pulni to'lab 5%ni chegirma bilan sotganligimiz uchun biz 598 ming so'm bu joyda korxona tashkilot zarar ko'radi. Quyida buxgalteriya protkasi har doim qanday ko'rinishini e'tibor beringlar. Ya'ni 10 million 400 ming so'mga sotib olyapti, 29.10 va 60.10 va buni QQSsini qo'shimcha qiymat solig'i 1 million 560 mingga 44.10 ga sotib olyapti. Endi e'tibor bergan bo'lsanglar, biz buni pulini to'lab berayotgan bo'lsak, 11 million 960 ming emas, 11 million 362 ming to'layapmiz. Va bu yerda hatto sotib olganligidan ham korxona 592 ming foyda ketyapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, debit 60.10, kredit 93.90. Bu provodkalar to'g'risida buxgalteriya hisobiylik 21-milliy standartda keltirilmagan. Biz yuqorida aytib o'tdik. Bu ma'lumotlarimiz yana bir tanishib o'tishingiz mumkin. Buxgalteriya .uz saytida keltirilgan ma'lumotlarga asosan keltirilgani uchun bu joyda sizlar uchun juda ham kerakli ma'lumotlar bor deb umid qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat.